Dilshod Shavkatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Qur'on tilovatida sajda oyati kelganda sajda qilish tartibini tushuntirib bering. Namoz o'qiganda Zam surada sajda oyati kelsa nima qilinadi? Oldindan rahmat. Sajda oyatlari. Qur'oni Karimda sajda oyatlari bor. Bu sajda oyatlari o'qilgandan keyin tahoratli holda, qiblaga yuzlangan holda tik turib bir marta sajda qilinadi. Sajda qilib, yarim turib, yana o'tirib duo qilinadi. O'sha sajdani uzun duosi bor. Sajadtu lirrohman, amantu birrohman, faghfirli zunubi ya rohman, sami'na va ata'na, ghufranaka robbana va ilaykal masir. Masalan shunga o'xshagan duo. Ya'ni bunga o'xshagan duolardan xohlaganini qilishingiz mumkin. O'zingiz sajdada keyin Allohdan so'rab, o'zingiz ehtiyojlaringizni so'rashingiz mumkin. Namozning ichida sajda oyati o'qilgan zahoti rukuga niyat qilib ketsangiz, sajda o'rnini topadi. Chunki sajdaga buyurilgan oyatlar rukuga buyurilgan oyatlar bilan bir xil. Ruku sajda bitta o'zi. Shuning uchun rukuga ketsangiz, sajda topadi. Lekin ba'zilar masalan xatm qilayotganda, o'sha sajda oyatidan keyin ham ko'proq o'qish kerak bo'lsa, sajda oyatini o'qib, birdan sajdaga borib sajdani qilib turib, yana qiroatni davom ettirishi mumkin. Bu varianti ham bor. Yana aytishadiki, sajda oyatini namozda o'qigan imom namozning ichidagi sajdani qilish kerak. Namozning ichida o'qilgan sajda oyatiga tashqarida sajda qilinmaydi. Namozning ichidagilar namozning ichidagi sajda bilan o'sha sajdani ado qiladi. Namozdan tashqarida turgan odam namozdagi odamning sajda oyatini o'qiganini eshitsa, unga alohida vojib bo'ladi. U o'zi sajda qiladi.